Assalomu alaykum. Ben Xo'jayaq Nazar mahallasidan Sodiq Sobirjon Ibragimovich bo'laman. Bu Matonat mahallasida 40 yildan beri yashab kelmoqdaman. Lekin bizlarga mahallamizda qarindosh urug'chilik juda avjiga olgan sabab latifchilardan umuman tinchlik yo'q. Yo'qotarlik, mana qonun buzarliklar juda ko'payib ketgan. Qonun buzarlikning birinchi bo'lib mahalla oqsoqoli, eng katta hammaga ibrat bo'ladigan mahalla oqsoqoli İmom Berdiyev Yoqub. Mana bu İmom Berdiyev Yoqub akaning uyi. Mana. Devorda mana ana shu yerdan tortib, mana bu tomongacha, eng oxirigacha. Bosh, sentralni bosh ko'chadan noqonuniy ravishda egallab olib, o'zi birinchi bo'lib qonunni buzgan. Mana bu imorat Latipov Qurbondu, ukasi Latipov Husayn. Shularda qayni, nima? Kuyovini ukasi bo'ladi. Bu uy umuman noqonuniy. Hammasi boshidan oxirigacha noqonuniy. Mana bu oqsoqolni uyiga noqonuniy uyini ko'rgan hamsayalarim, bular ham qarindoshlarga qarindoshlik tegadi. Bular ham shu xuddi shu tarzda noqonuniy uylar qurilib, yana dalsi oxirigacha noqonuniy uylar qurilib bormoqda. Bu undan tashqari avtohalokat uchun mana sizlarga birinchi ko'charni tor qilib, ko'rinishini yopib qo'yib, avtohalokatga imkoniyat tug'dirib qo'yganlarining sababchilari bo'lasizlar. Mana ko'ringlar qani. Shu yo'ldan agar shu mashin kelib, mana shu burundan burilsa, kim ko'radi? Hech kim ko'rmaydi, tushunami? Mana avtohalokatda eng birinchi nima? Yaqindagina balalarishida futbol o'ynab turib, balalari to'pisini bosib ketdi. O'zi balalar kiyib tirik qoldi, balalar to'pisini bosib ketdi shofyor.